Daryo toshqin, suvlar to'lqin. Nishon Yog'duz kanali admini Elbek To'rayev nimalar bilan mashhur ekan? Assalomu alaykum, bloger janoblari. Sog'lik bilan, yaxshimi? Charchamayapsanmi? Ha, bu kulgili ishlarni краска qo'lingda, tinchmi? Ha, telefon ustaxonamga bir reklama banner chiqarayotgandim o'zim, qo'ldan bir chiroyli anaqa chiqaraman degandim-da, shunaqa qilib. Ha, ручной ga. Ha. Ey do'stim, bu narsalarni, mahsulotlarni zamoni, davri o'tib ketdi-ku. Eh, do'stim, mana nishonimizda bir dona durdona bo'lgan, qolaversa lazerdan chiqadigan har xil turdagi darvozalarimizga, bog'cha, maktab brendlariga atab yozib beriladigan, qolaversa декорационный sistemamiz Farhod Mega Stroy 9950ligimizda. Oldin bizda, keyin boshqalarda. Bunaqasi bo'lmagan, bo'lmaydi ham, bo'lishi ham mumkin emas. Aksiya, скидка narxlarda, azizlar, arzondan, qolaversa 99+ turdagi котёл larimiz, профнастил, profil, шлакоблок, газоблок, qolaversa har xil turdagi MDF eshiklarimiz sizlarni kutmoqda. Bizda qoling, do'stlarga ham ulashing. Eng oldin bizda, keyin boshqalarda, azizlar. Kimdaki mazlar tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa, qizili, sarig'i, ko'ki, yashili, oqi, qorasi, har xil turdagi lazerda kesiladigan tadbirkorlik brendga asoslangan harflarni, raqamlarni biz darvozalarga, qolaversa xonadonlarga bemalol yasab taqdim qilmoqdamiz. Bizda qoling.